Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta prinsipimiz tayyor bo'ldi. Buning razmeri 250 ga 150. Narxi farkopkasi ichida, top montajlari ichida 10,5 million so'm bo'ladi. Mana bakvat qilib yasalgan. Borti otsinkoy, ramalari shviller, mana kobalt balon, kobalt stupitsa taglari. Mana mosimiz shvillerdan, mana risolimiz traktorning pritsepining risolidan bakvat qilib yasalgan. Mana ko'rinishi, ko'rishlaringiz mumkin. Katta boltdan qo'yganmiz. Qalin zamoqlari qo'yib beramiz, 1 tonna 600lik. Mana bu yerda yana bitta razmerimiz tayyor bor. Bu 240 ga 140 razmerimiz. Mana buni 10 million 300 ming so'm qilib beramiz. Top montaj ichida, farkopkasi ichida. Mana 1 tonna 600lik qalin zamoqlari bilan qilib beramiz mana. Traktorning pritsepining risoldan qo'yilgan, mana katta boltdan qo'yganmiz. Balonlari kobaltniki, mana kobalt stupitsa qo'yilgan. Mana top montajlari bo'ldi, mana taglari. Borti otsinkoy. Otsinkoy. Ramalari shviller, mana. Bu ham shunday ramalari shviller. Mana. Poli qalin list. Takis listdan qo'yilgan qalin listlardan mana. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Kima shunday prinsiplarimiz kerak bo'lsa, bemalol mana shu raqamlarga murojaat qilishlari mumkin mana. YouTube'imizda ham bor. Kichikcha prinsip. Telegramim bor. WhatsApp'imiz ham bor mana. Mana bu yerda yana bitta zakazimiz ketyapti. 230 ga 130. Farkopkalari ichida 10 million so'm qilib beramiz buni. Yasalyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.